Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchi. Bugungi dars mavzuyimiz avtomat kir yuvish mashinalarining elementlarini bog'lanish sxemasi. Bog'lanish sxemasi deganimizda boshqaruv paneli hamda boshqaruv blogi yordamida barcha elementlar boshqariladi. Ya'ni kerakli bo'lgan oziqlanish kuchlanishi bilan ta'minlaydi hamda uni uzadi. Boshlang'ich holatda avtomat kir yuvish mashinasining latogiga paroshok solib, lyukni ochib, kerakli miqdordagi kirni baravanga yuklangandan so'ng kerakli bo'lgan rejim tanlab olinadi. Ya'ni u yerda vaqt va qanday gazlama solinganlik to'g'risida boshqaruv blogidan boshqarilib, start tugmasi bosilgan vaqtda lyukni qulflash kaliti yopilganlik to'g'risida ma'lumot berilgandan keyin qulflash ma'lumoti uzatiladi va eshik qulflanadi. Qulflash jarayoni amalga oshirilgandan so'ngra boshqaruv blogiga axborot ma'lumot keladi. Ya'ni eshik qulflanganlik to'g'risida. Shunda suv klapanining bitta cho'lg'amiga oziqlanish kuchlanishi yuboriladi. Shunda klapan ochilib, suv bakka tushadi. Bakdan kukun aralashmasi bilan birgalikda barabanga o'tadi. Barabanga o'tish jarayonida o'tda kirlarni ho'llash maqsadida yetarli miqdordagi suv tushadi. Unaqa bakka to'la suv tushmaydi. Buning nazoratini preostat amalga oshiradi. Preostat bakdagi suvning sathini nazorat qiladi. Natijada bosim kuchayishi, suvni ko'payishi bosim kuchayishini olib keladi. Shunda preostat kaliti bir-biriga qo'shilganligi to'g'risidagi axborot boshqaruv blogiga uzatiladi. Natijada suv klapaniga uzatilayotgan kuchlanish uziladi va suv berish to'xtatilgandan so'ng asosiy sikl boshlanadi. Ya'ni avtomat kir yuvish mashinalarida 3 xil sikl bo'ladi. Ya'ni kirni yuvish, kirni chayish va kirni siqish. Kirni yuvish uchun tanlangan operatsiyaga tanlangan miqdorining 30% yuvishga, siqishga 60% va 10% ga siqishga ketadi. Ya'ni bu yerda 30% yuvish, chayish 60%, siqish 10% ni tashkil qiladi. Ko'pgina avtomat kir yuvish mashinalarida suv sathi yetarli darajada bo'lib, axborot uzatilgandan so'ng elektr dvigatel ishga tushadi-da, so'ngra tin oziqlanish kuchlanishi uzatiladi. Ba'zi birlarida ikkala baravar ishlaydi yoki temda oziqlanish kuchlanishi berib suvni isitib bo'lgandan keyingina elektr dvigatel ishga tushadi. Mana shu siklda suv harorati yetarli darajaga yetib borganidan keyin xuddi shu turgan qizdirish elementining mana bu yerida termostat turadi. Ba'zi birlar termostat deydi uni, ba'zi birlar termodatchik deydi. Xullas shu termostat harorat darajasi tanlab olingan haroratga yetib borganida qizdirish elementining oziqlanish kuchlanishini uzadi. Elektr dvigatel esa kirni yuvishni boshlaydi. Kirni yuvishni boshlash jarayonida elektr dvigatelning aylanish chastotasi daqiqasiga 50 marotaba bo'ladi. Oldin bir yoqqa aylanadi, keyin ikkinchi tomonga aylanadi. Ya'ni elektr dvigatel reverse tizimida ishga tushadi. Uning aylanish chastotasini taxadatchik nazorat qiladi. Va shu belgilangan vaqt 30% yuvishga ketgan vaqt tugagandan so'ng elektr dvigatel
oziqlanish kuchlanishi to'xtatiladi. To'xtatilgandan so'ng pompa nasosining cho'lg'amlariga oziqlanish kuchlanishi uzatiladi. Natijada kirni yuvish jarayonidagi kirlangan suvlarni kanalizatsiyaga pompa nasos chiqazib yuboradi. Barabandagi, bakdagi suv tugaganligi to'g'risidagi xabarni pressostat boshqaruv blogiga uzatadi. Natijada birinchi sikl o'z yakunini topadi. Keyingi protsessda suv qomaganlik protsessi tugagandan keyin suv klapanining ikkinchi cho'lg'amiga, ya'ni chayish cho'lg'amiga oziqlanish kuchlanishi uzatiladi. Natijada vodoprovoddan kelayotgan sovuq suv suv klapanidan o'tib, suv yacheykasidan, latokdagi yacheykadan o'tadi-da, bakka tushadi. Bakdan barabanga o'tadi. Barabanga o'tganlik to'g'risidagi ma'lumotni preostat nazorat qiladi va yetarli darajada suvni olib bo'lingandan keyin butta bosim yuqorilashib borib, kontaktlari qo'shiladi. Qo'shilgandan so'ngra boshqaruv blogiga ma'lumot ketadi. Ma'lumot ketgandan keyin ikkinchi, ya'ni chayish cho'lg'amidagi oziqlanish kuchlanishi to'xtatiladi. Natijada klapan yopilib, suv berish to'xtatiladi. To'xtatilgandan so'ng endi chayishda kim ishga tushmaydi, elektr dvigatel katta tezlikda aylanishni boshlaydi. Avtomat kir yuvish mashinalarida chayish vaqtidagi aylanish chastotasi turlicha bo'ladi. Ba'zi birlarda 800, ba'zi birlarda 1200, ba'zi birlarda 1400 tashkil qiladi. Uning aylanish chastotasini elektr dvigatelning valiga qo'yilgan taxadatchik nazorat qiladi. Ya'ni aylanish ko'payishi, kamayib ketishini boshqaradi. Natijada o'sha sikl 60%ni tashkil qilgan sikl o'z yakuniga yetgandan so'ng elektr dvigatelning oziqlanish kuchlanishi to'xtatiladi. To'xtatilgandan so'ngra boshqaruv blogi pompa nasosining oziqlanish kuchlanishini uzatadi. Natijada pompa nasosining parraklari aylanib, chayilgan suvni kanalizatsiyaga oqizib yuboradi. So'ngra bu jarayonda bakdagi suv kamayishini pressostat nazorat qiladi. Ya'ni suv tugaganlik to'g'risidagi xabarni boshqaruv protsessoriga uzatadi. Boshqaruv protsessoriga uzatgandan keyin pompa nasosini oziqlanish kuchlanishi tugatiladi. Tugatilgandan keyin endi kirni siqish protsessi boshlanadi. Bu jarayonda pompa suv klapani ishlamaydi, pompa nasosi ishlamaydi, pressostat ishlamaydi, pen ishlamaydi, faqatgina elektr dvigatel ishlanadi. Ya'ni bu ishga tushadi. Ishga tushish jarayonida aylanish chastotasi juda tez bo'ladi. Natijada kirlar barabanning ichida bir tekislikda joylashadi va natijada ular barabanga urilib tushish jarayonida kir siqiladi va bu sikl tugatiladi. Natijada kir yuvish tugagandan so'ng luk qulfidagi bimetal plastinka issiq bo'lib, plastinka sovunga qadar qulf ochilib yuborilmaydi. So'ngra o'sha plastinka sovigandan keyin ochib yuboriladi. Yuqorida ko'rsatib o'tilgan kir yuvish jarayoni bir xillikka ega bo'lmaydi. Foydalanuvchi tanlagan programmasiga, gazlamani turiga bog'liq bo'ladi. Hurmatli tinglovchi, bugungi dars mavzuyimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda uchrashguncha xayr, sog' bo'linglar.